Falastin. Agar o'lishim lozim bo'lsa. Nadejda Kevarkova. Men Arofatni ko'rganman. Quddusda hech qanday Falastin partiyalari va guruhlari yo'q. Ularning faoliyati taqiqlangan. Barcha liderlari yo o'ldirilgan, yo qamoqda. Uyga Falastin bayrog'ini osib qo'yish mumkin emas. Devorga mashhur falastinlikning portretini chizib bo'lmaydi. Ammo har bir oilaning va har bir falastinlikning o'zi bu muvoqamat yilnomasidir. Har kim qo'ldan kelganicha qarshilik ko'rsatishga hissa qo'shadi. Ziyod al-Hammoriy G'azoda tug'ilgan, ammo uning oilasi Xevronda. 1997-yildan beri u okkupatsiya ostidagi falastinliklarning ijtimoiy va iqtisodiy huquqlari bo'yicha hisobotlarni tuzish bilan shug'ullanadi. Buni xalqaro hamjamiyat tushunishi juda qiyin. Ular buning tagiga yeta olmayapti, deb aniqlik kiritadi Ziyod al-Hammoriy. Shuning uchun u hisobotlarida har bir falastinlik bilan nima sodir bo'layotganini tushuntirishga harakat qilmoqda. Ayni uning tarjimai holi so'nggi 70 yil ichida falastinliklar boshidan kechirgan qiyinchiliklarning illyustratsiyasidir. Uning otasi Falastin ozodlik tashkiloti FOT a'zosi edi. O'sha paytlarda Falastin ozodlik tashkiloti bilan aloqada bo'lish falastinlik uchun sharaf edi. Falastin ozodlik tashkiloti Isroilga va Isroil bilan ochiq yoki yashirin kelishuvlarga erishgan arab hukumatlariga qarshi haqiqiy mubolag'asiz partizan urushni olib borardi. Arofat vafot etgach, u Isroilda qo'rquv uyg'otmaydigan bo'ldi. Demak, endi o'sha kunlar haqida hikoya qilish mumkin. Arofat bizning uyimizda bo'lgan. 1967-yilda urushdan bir necha oy o'tgach, Arofatning quroli otamning ofisida yotardi. Uning otasi Xevron va Nablusda o'qituvchi bo'lib, G'azoda esa vazirlikda ishlagan. Keyinchalik Qatarga ketib, yana dars berishga qaytdi. O'shanda u o'z ishini yo'lga qo'ydi. Qishloq xo'jaligi fermasini ochdi. Ammo u Qatardan qochishga majbur bo'ldi. U namoyishlar uyushtirdi. Namoyishlardan birida uning do'sti o'ldirildi va otasining Dohada qolish xavfli bo'lib qoldi. Oila Falastinga qaytib keldi. Falastinliklar o'z yerlarini qismlarga ajratmaydi. Ular vatanining qayeri bo'lmasin, Falastin deb atashadi. Garchi o'sha paytlarda g'arbiy sohil Iordaniya nazoratida, G'azo esa Misr nazorati ostida bo'lgan bo'lsa-da. Otam Xevrondan G'azoga kelgan. U aktivist edi. Shuning uchun ham o'sha yerda tug'ilganman. Keyin Qatarga ketdik. U yerda maktabga bordim. Boshlang'ich maktabdagi ustozim Abu Mazen bo'lgan. 1965-yilda biz Ramallohga qaytdik. U yerda men maktabni tugatdim, deb eslaydi Ziyod. Hozir u Quddusda yashaydi. Tabiiyki, Sharqiy Quddusda, G'arbiy Quddusda falastinliklar yo'q. Uning eski shaharda ofisi bor. Stol ustida qog'ozlar, dokladlar, hisobotlar uyumi. Eski shaharda ofisga ega bo'lish ham o'ziga yarasha missiyadir. Chunki falastinliklar g'arbiy sohilda yashashga majbur bo'lgan oilalarning Quddusdagi uyiga bo'lgan huquqini shunday qo'llab-quvvatlab turadilar. Chunki bu oilalarning o'zlari bunga imkonli emas. 1967-yilgi urushni eslayman. O'shanda biz Iordaniya boshqaruvi ostida yashardik. Men 14 yoshda edim. Urushdan keyin esa okkupatsiya boshlandi. Bu qimtinib aytilgan so'zlar zamirida Falastin tarixining dramasi yotibdi. Isroil g'arbiy sohil va Quddusni okkupatsiya qilganda Iordaniya bu huquqlardan voz kechdi. 100 minglab qochqinlar o'z uylarini tark etib qaytib kela olmadilar. Shu yerda qolganlar, ayniqsa o'smirlar qarshilik ko'rsatishga harakat qilishdi.
Isroil harbiylariga tosh otishardi, ularni hibsga olib, qamab qo'yishardi. 1969-yilda u birinchi marta akasi bilan qamoqqa tushdi. Ziyod 16 yoshda edi. Aniq esimda yo'q, 6 yoki 8 oy o'tirlik. Ziyod al-Hamoriyning fikricha, bugungi kunda qanchalik dahshatli eshitilmasin, Quddusdagi falastinliklarning ahvoli G'azo sektoridagidan ham yomonroq. Hukumat odamlar Quddusni tark etish uchun hamma narsani qilmoqda. Jismoniy va ruhiy bosim o'tkazmoqda. Yashirin vositalar mavjud. Masalan, soliq. Quddusdagi falastinliklarning 80% qashshoqlik chegarasida yashaydi. U Isroil tadqiqot manbalariga asoslanib, falastinliklar isroilliklarga qaraganda o'rtacha 10 yil kamroq yashashi haqidagi hisobotni keltiradi. Biz sug'urta uchun isroilliklar kabi pul to'laymiz, lekin biz ular bilan bir xil tibbiy xizmat ola olmaymiz. Quddusdagi falastinliklar hamma narsa uchun pul to'lashadi, lekin hayotning hech bir sohasida isroilliklar oladigan narsani olishmaydi. Aslida aynan shu narsa apartheid deb ataladi. O'tmishdagi sovet propagandasining kulgili va chang g'uborga botgan so'zi. Isroilda apartheid mavjud. U qonuniylashtirilgan. Falastinliklar bunga ko'nib ketishmadi, qarshilik ko'rsatmoqda. Bugungi dunyo esa har qanday qarshilikni terrorizm deb atamoqda. Isroil bu yerga sivilizatsiyani olib kelganiga ishonadi. Kimki sivilizatsiyaga qarshilik ko'rsatayotgan bo'lsa, demak u terrorchi. Ziyodning eslatishicha, 1948-yildan beri qurolsiz aholiy hujumlar va bir qator terror harakatlaridan keyin falastinliklarning aksariyati mamlakatni tark etgan. Ammo surgunda ham falastinliklarning hayoti yengillashmadi. Masalan, 1991-yilda turli ma'lumotlarga ko'ra 400 mingdan 600 minggacha falastinlik Kuvaytni tark etishga majbur bo'lgan. Kuvaytda ularni Saddamning josuslari deb hisoblashardi. Saddam davrida Iroqda falastinliklar bepul o'qirdi. Ular orasida do'stlarim ko'p. Saddamni hokimiyatdan ag'darishgandan keyin ular uchun Iroqdagi hayot ham dahshatli tus oldi, deb ta'kidlaydi Ziyod. Quddusda sodir bo'layotgan voqealarni butun dunyo shunchaki ko'rishni istamayotgan fojia deb hisoblaydi Ziyod. 1967-yilda Sharqiy Quddusda yahudiylar yo'q edi, birortasi ham. Endi bu yerda 210 ming ko'chkindi bor. Ular bizning uylarimizni va yerlarimizni tortib olishdi. 1948-yilda G'arbiy Quddusning ko'pchiligi falastinliklar edi. Hozir u yerda bir yoki ikkita oila qolgan. Men u yerda yashaydigan, turmushga chiqmagan bir qizni bilaman. G'arbiy Quddus falastinliklardan tozalangan. Ular Sharqiy Quddusni ham shunday qilishni istaydilar. Ziyod al-Hamoriyning fikricha, bu ommaviy ravishda olib borilayotgan siyosat bo'lib, uni aslida hech kim yashirayotgani ham yo'q. Falastinliklardagi tug'ilish isroilliklarga qaraganda yuqori. Ularda demografik muammo bor. Immigrantlar oqimi kamaygan, ko'pchilik umuman ko'chib ketmoqda. Shuning uchun ular falastinliklarni Isroildan siqib chiqarish niyatida. Majburiy chiqarib yuborish to'xtovsiz davom etmoqda. Har kuni u yoki bu falastinlik oilani uyidan, yeridan, hujjatlaridan mahrum qilishmoqda. Odamlarni ko'chirish va ularni ko'chkindilar bilan almashtirish rejasi bor. Buning uchun oddiy vositalardan foydalaniladi. Ular falastinliklarga ko'plab mayda muammolarni yuzaga keltirishadi. Ushbu mayda muammolar jamlanganda har bir alohida oilalar uchun ulkan muammoga aylanadi. Qiyinchiliklar ko'chkisi nimadan yasalgan? Jarimalar, sudlar, uy va yer hujjatlarini tan olmaslik, uyni ta'mirlashni taqiqlash, mulkni rasmiylashtirishdan bosh tortish, do'konlar, restoranlar, savdo soatini siqib chiqarish, maktab qurishni taqiqlash, ko'chkindilarning falastinliklarga hujumlari, bolalarni hibsga olish, sudlardagi adolatsizlik, bu sanab o'tilganlar kundalik hayot tarkibiy qismining kichik bir bo'lagidir.
muammo ularning xalqida. Ular biz bilan yonma-yon yashaydilar, lekin o'z insoniyligi nimaga aylanib yuborayotganini ko'rmaydilar. 1982-yilda Tel Avivda urushga qarshi 500 ming kishilik namoyish bo'lib o'tgan. 2008-yilda esa bor yo'g'i 10 ming kishi chiqdi. Uning fikricha, Isroil tomonidan davlat va jamiyat tamoyillariga aylantirilgan o'ziga xos shafqatsizlik o'nlab yillar davomida shunchaki Falastin xalqini yaratmagan. U shikoyat qilmaydigan, dunyodan hech narsa so'ramaydigan va undan hech narsa kutmaydigan xalqni yaratdi. Agar kimdir bu dunyoda Soljenitsinning qamoqxona uchun shakllantirilgan tamoyili bo'yicha yashayotgan bo'lsa, bu falastinliklardir. Ziyod NBS tomonidan suratga olingan G'azodan Quddusga to'g'ridan-to'g'ri 1 soatda yetib borish mumkin bo'lsa-da, 3 kun davomida yolg'iz, kattalarsiz aylanma yo'l bilan borgan bolalar haqidagi filmni eslang. Ular juda horg'in edi. Ular tunni aeroportda o'tkazishdi, lekin ular kameraga qarab jilmayib turishardi.